Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanida tog'li bir qishloq bor. Imom ota nomi bilan ataluvchi bu azim maskan o'zining ko'p tomonlari bilan mashhur. U Qirtosh tog'ining go'zal tog'lari va tepaliklari bilan o'ralgan. Qishloq nuroniylari bilan uning tarixi haqidagi suhbatimiz ana shu tog'lar va tepaliklar bag'rida joylashgan so'lim go'shada boshlandi. Suhbatdoshlarimizning aytishicha, qishloqning kelib chiqish tarixi va nomlanishi islom olamida munosib o'rin tutgan Imom Muhammad Hanafiya nomi bilan bog'liq. Bu haqda bir necha rivoyatlar mavjud. Ulardan birida aytilishicha, imom hazratlari balog'at yoshiga yetganlarida safarga chiqib ketgan otalari Hazrat Ali karamallohni axtarib topish uchun yo'lga chiqadi. Kunlardan bir kun otalari bilan ko'rishadi, ammo bir-birlarini tanimagan hamda o'zlari bilmagan holda birga kurash tushadilar. Ota o'g'ilni yengadi. Binobarin otasi shu paytgacha o'z yurtida kuragi yerga tegmagan bahodir inson bo'lib tanilgan edi. Imom ota kurashdan so'ng Hazrat Ali'ning o'g'li ekanini bilgach, anduh nadomatlar chekadi. Ne otam, ne otam bilmay shoqman, otam bilan kurashibman. Allohning oldida nima deb javob beraman endi? Men qanday katta gunohga qoldim deb to'xta desam, qo'rqsam, yurib shu hozirgi Buloqoshini Paxtaob degan joyda yigitpirim deb o'sha yerda bir vaqt to'xtaydi, bir muddat turadi. O'sha yer hozir yigitpirim nomi bilan atalgan va biz Imom Ota qishlog'iga kelib, o'sha yerda g'orga kirib ketgan deydi. Mana hozir o'sha yerda bor. Albatta, Imom Ota deb nomlanishiga sabab o'sha Hazrati Imomni nomiga payg'ambarimizga Husan Hasan o'g'illari bor. Shu o'g'illarini Imom Hasan, Imom Husan deb nomlangan. Shular kelib shu g'orga haligi otasidan dahri bo'ldim deb kirib ketish hisobiga shu Imom Ota deb nomlanib shundan beri Imom Ota deb keladi. Bu azaldan Imom Ota deb nomlangan. Imom Ota qishlog'i Tosh Ota ham deb ataladi. Albatta buning ham o'ziga xos sabablari bor. Bugungi imom otaliklar o'zlarini Tosh otaning avlodlari deb biladilar. Tosh ota deb nomlanishi ham tarixiy manbaga ega, albatta. Tosh ota degan odam mana shu Imom Otada yashagan. Birinchi bo'lib yashagan. Shuning uchun bu qishloq nomini Tosh ota deb nomlanib qolgan. Lekin asli tarixida Imom Ota deb yurilgan. Bu Imom Ota ziyoratgoh joy bo'lib, ko'p savdogarlar bu Imom Otadan o'tib ketayotib, bu yerda bir ziyorat qilib o'tishar ekan. Shunda bizi Tosh dadamiz ham Marg'ilondan Xitoyga savdogar ekan, qatnab shu Imom Otani ziyorat qilib o'tardi ekan. Shu Imom Otada bir kuni nima qilganda bashorat bo'lgan Imom Otamizni bir nimalari bashorat bo'lib shu yerga ko'ngil qo'yib shu Imom Otada yashab qolgan. Bizi ota bobolarimiz ham birinchi bo'lib Imom Otada yashash Tosh dadamizdan boshlangan. Qo'shni qishloqdan uylanib bir farzandli bo'lgan Tosh dadamiz, Qosim dada degan dadamiz tug'ilgan. Shu Qosim dadadan tarqalgan avlodlarimiz. Bemalol aytishimiz mumkinki, Tosh ota nomi ham qadimiy nom. Qadimiy nom. I odamlar ko'p aholi shu biz bilan mana shu Imom Otada yashayotgan barcha aholi shu Tosh dadadan tarqalgan avlodlarimiz. Tosh dada unga davr, Tosh dadaga davr bu yerda ko'p aholi yashamagan. Faqat ziyoratgoh bo'lib turgan xolos. Imom Ota shu nom bilan ataluvchi ziyoratgohi bilan ham mashhur qishloq. Ziyoratgoh so'nggi yillarda tubdan yangicha qiyofa kasb etdi. Shu bois u doim nafaqat Andijon viloyatidan, balki qo'shni viloyat va respublikalardan keluvchi ziyoratchilar bilan gavjum. Bu yillarda oldinlari ziyoratgohning o'ziga kelinardi, bu yerda mahbaramiz bo'lardi. Keyin bu yerda hujra bo'lardi, odamlar kelib jib ketilardi. Shunda bu ziyoratgohga borgan sari odamlar ko'payib, bu yerlar rivojlanib, bularda havosi tozaligi uchun bu tog'lari bor, jilol suv, buloqlari borligi uchun odamlarda qiziqish boshlandi.
Şunda viloyat hokimimizni tashabbusi bilan hamma yoqni tekizlab buzib, bu yerda faqat ziyoratga kiradigan qilib qo'ydi. Mana bu yerga mahbara qaytadan qilindi, chiroyli tarzda kelgan odamlarga bir ma'qul bo'ladigan qilib, bu yerlarga mana 300 o'rinli namozxona qilindi, har xil bir qo'shimcha binolar qilindi, mayda ko'klanlashtirish, har xil mana daraxtlar, archalar ekildi. Bu yerga ko'proq mana yosh ayollarimiz keladi. Ziyoratga kirishdan oldin mana bu yerga bolalar uchun o'yingohlar qilib qo'yganmiz. O'yingohlar qilib qo'yganmiz. Bolalarini tashab bemalol ziyoratini qilib, qilib yana bolalarini olib chiqib ketdilar. Shu bolalar uchun o'yingohlar ham qilib qo'ydik. İmam Ata ziyoratgohini juda biz eskidan bilamiz. Bir juda aziz joy. Aziz avliyo o'tgan joyda bir. Shuning uchun İmam Ata'nın ulug'ligi beqiyosdir. Shuning uchun bu yerda mana hozir 5 yil, 4 yildik iyog'idagi holat bilan kech bilgi holatni ko'rsangiz, ko'zingiz quvonadi. Zavqqa to'ladi. Mana 30 dan ortiq hozir xonadonlar shu oilaviy sharoitlarda qilib qo'ygan, kelib dam olib ketasiz. Mazza qilasiz. Ma'naviy ozuqa bor bu yerda. Madaniy ozuqa bor. Bu yerda juda bir havosi bir boshqacha. O'zgacha ajralib turadi. Mana shu Xo'jaobod tumanimizni mana shunday joylari borligidan biz faxrlanamiz. Juda tez-tez kelib turamiz. Kollektivimiz bor, oilaviy kelamiz. Bu nima uchun? Bu insonni ruhiyatini ko'taradi. Shuning uchun bir juda bir azizligi bilan, havosini tozaligi bilan, odamlarini beqiyos bosh, bebaholigi bilan ajralib turadi bu yerda. Mana shu İmam Ata ziyoratgohimizni 20-30 sotli joyda egallagan bo'lsa, shu yerda hurmatidan shuncha joylar bor, mana orzu-g'orimiz bor. Turizm maqomi berilgandan keyin mana orzu-g'orlariga yo'llar qilingan. Ha, bu yerda endi uy tosh deb qo'yadi. Juda katta uy tosh deydi. Buni dedi, o'sha tarixda dedi, shu toshda otilgan, qo'lda otilgan dedi. O'ziga yarasha bir cho'ntaklari bor, chuqur-chuqur cho'ntaklari bor. Bu ham bir aziz bir joylar. Yurtimizda tarixi nafaqat qadimiy, shu bilan birga maftunkor qishloqlar ko'p. Xo'jaobod tumanidagi İmam Ata qishlog'ini ham hech ikkilanmasdan ana shunday dilkusho, so'lim go'shalar qatoriga qo'shish mumkin. U ikki purvoqor, Chilustun va Chilmahram tog'lari etagida joylashgan. Qishloqqa kelgan kishi borki, uning tepasidagi shirinbuloq suvidan tatib ko'rishga harakat qiladi. Axir bu buloq suvi ko'plab shifobaxsh xususiyatlarga ega. Xaljoniki Toshota qishlog'ining eng so'lim maskanlaridan biri mana biz yonida turgan shirinbuloq hududi. Va bu buloq nima uchun shirinbuloq deb ataladi bu joy? Toshota qishlog'ida İmam Ata qishlog'ida chiqqan suv yaqin 25-30 litr atrofida chiqadi to'planib. Lekin mana shu joyda har joydan buloqlar ozgina ozgina qo'shilib oxiri jamlanib ana shunday to'planadi. Bu buloqimizni shirin buloq deb nomlanishi har bir chiqayotgan buloqlarning suvini ta'mi o'zgacha. Bu suvni shirin hammasidan shirin deb nomlangan shu bo'lganligi uchun ota-bobolarimiz bu buloqni shirin buloq deb nomlab qo'yilgan. Birinchidan, ikkinchidan bu buloqning suvlari dorivor, shifobaxsh suvlar hisoblanadi. Turli xil kasalliklarga davo bo'ladi. Ana shuning uchun ham İmam Ata'ga kelayotgan ziyoratchilar, kelayotgan insonlar ham dori bo'lish uchun suvlardan olib ketadi, ham qorib ichib maza qiladilar. Alloh qudratiga tan berishimiz kerakki, bu suv qahraton qish hamma yo'q muzlab qolganda ham muzlamaydi. Mana hozir 40 gradus issiq bo'lyapti, saraton shuda bu suvni sovuq juda ham o'ta muzday. Ichsangiz badaningizga maza qilasiz. Shuning uchun u joylari Allohning qudrati deb o'ylaymiz. Shuning uchun ham bularni shirin buloq deb nomlagan. Xaljon aka, mana shu suvdan xalq ham iste'mol suvi uchun foydalanar ekan. Albatta, iste'mol suvi uchun foydalanadi. Dehqonchilik uchun foydalanadi. Juda katta joydi. Chunki yig'ilib-yig'ilib katta bir alxori ariqni tashkil qilar ekan. Bitta ariq bo'ladi. Chunki bu yerda nima suv, nima desa tog'dan tushganligi uchun mana tekislarda oqayotgan suvga nisbatan
çok akadı. Şimdi bu su direkt köp cayga yetedi. Ne bakınlar? Bana işte mandanın tağlar ya, bağlar ya, hamas ki şunu suları barladı. Allah'a da o barılıyor. Adamlar maşadan dekansili kıladılar, bağrak kıladılar. Ham kışlağı da abad kılış yaptı. İstimal sıfat demiş herkese? İstimal boyu, istimal elbette. İstimal boyu için bana işte yukarı imam, pas imam diyemiz. İki ara kışlağı da ahalız ya. Tola şu suru suğur. Tartılgen, hocaliler gibi ikili var ya. Bana şimdi istimal kılamız. İmamata özüye has bir tabiatı bilen, abukası bilen bir mucize var kuşağırken de. Tağlar bağırda cöleşkenirken. Şimdi bu yerin tabiatı hakkı diyen bir, hayvanat alamı hakkı diyen bir özüye yapıp siz. Havasını hayatta taze. O taze. Bana yanımızda adım diyen cahimiz var. O şehirdeki ödgar var, üstünde şehit var. Tağya Reyhan'ı var, bana şöyle işte köp meselinde var. İlginçten bana şöyle su, şimdi kulağı bulganın içine Han'da bağı değildi, Kokan Han'ı aşırı zekatta bağı yarattım. Abi havası da şu, aynısı sakarken bulbullar sayırattır bana. Abi havası üzgeçiyordu. İkiyadan kegen adamlar şöyle temalık giderdi. Avval üçüde bir harap kışlağı var. Yerde hiç gene de bir ziyaratgah, bir aziz cahide bile bırakırma ya. Ana hazır hükümetimiz rahmet ve çöreli demalış zonu var koydu, demalı yaptı. Adamların, bizim halkımız, şimdi şu milletimizi, tarihini, milletimizi kançeli azı alıp ulu hekerliğini çiğit devletine kegelleri kurtatış böyle yaptı. Çöreli kutuyla yaptı, yaş kutuyla Demek kışlağda turizm kışlağını yaratış bu işim, klinikken işler ancak yine salmaklıyken de. Elbette, elbette. Demek ki en yüpette bir yerde damalış maskenleri, damalış cahileri köpeği yaptı. Köpeği yaptı, ha. Her bir konadallarda ana şimdi adamlar damaladıkken cahiler kılıp şeraitleri yarattılı yaptı. Kandan, kayardan bir yere gelip hem havasından, hem soğudan, hem tabiat manzarasından, Tok havasından alıp, hatta bimar bulan adamlar gibi, bimarçılıklar ham, yengillikler, bulgarlarını süde köp işkemiz var, gözümüzden kör yaptık ama. Oğlum bu imamat akışlağı cüde hakizar bulgar. Bu aşı, fakat imamata ziyaret yok ki adamlar keladı, başkalar kemasıdır bir yerde. Kegin kegin, birler abatlaştı. Özümüz maşır mahalleler, köpçelik, küçükken sürüçeler kılıp, nümeler kıldık. Adamlar köpeği ağırdı, köpeği ağırdı. Aldım 5-10 tabi, biz 7 dakika ülkemiz. Şunlar kıldı, birinci çatekke bargamızı hemen geldi. Körüp gelip, şunu kıyamız, kekin kekin, sekin sekin, köpeğip köpeğip. Hazır bütün kışlar şu mihmallarda küçük bilen şugulanadı. Asasi maşı yazgı sezonda mihmallar küçük bilen. Aldım şu sürüçeler kılardı, indi. Mehmon uylar qildik. Ham daromad, ham nima mehmonlarni kuzatishga sharoit deb nima qildi? Hozir 30 dan ortiq mehmon uylar bor. Shaxsan meni o'zimda 3 ta mehmon uylari bor. Shundan mehmonlar kuzatyapmiz. Hamma shart-sharoitlar ichida basenlar, dushlar, yotoqxonalar juda chiroyli qilib kuzatyapmiz. Kelgan mehmonlar ham mamnun, bizga ham daromad ham yaxshi bo'lyapti. İmam Ota qışlağı tarixiy maskanlarga boy qışlaq. Uning sarhadlari tutashib ketgan tog'lar bag'rida ko'krakli g'or, besh ungur, qatron ungur, qopqoqli g'or kabi tabiiy boshpanalar mavjud. Aytishlaricha bir paytlar bu ungur g'orlarning ayrimlarida cho'ponlar 700-800 bosh qo'ylarni saqlagan ekan. Chilmayram tog'lariga kiradi bu tog'lar. Shu tog'larning yuqori qismida Yakın bir 2-3 hektar yer tekislik joy var. Şu tekislik joyda ortasında eğer yukarıdan yürüp keseyiz, küçük etez. Bilmiyorsunuz da vardı ağzı kattı. Ben özüm borgam ben. Okulçular bile çıkıp anlaşıp bunu Beşingür deyip namlanırlar. Çünkü Beşingür deyip namlanışın sebebi ip bile çıkanmış. Paska çıkandayken katta tekis taş var. Ben aşı kontakta görüyorum. Şu yerden 5 damange yolak var. Bizi atabalarımızı açışı boyunca aşı 5 gün arkayı aşağıdan bir vakitler
malum bir joylarga borib kelishga imkoniyat bo'lgan deb aytdilar. Shuning uchun 5-inchi kun dedi. 5 tomonga tarqalib ketgan hali. Nimada vorda yo'l bor. Yuqorimizda emchaylik ungur degan ungur bor. Uni bunaqa bo'lishi sigirni yaliniga o'xshab toshlar osilib tushgan. Uni fanda biz stalaktit deymiz. Stalaktit deydi. Ashu osilib tushgan, lekin shundan suv chakillab tomib turardi. Shuning uchun ham uni emchaylik ungur demdim. Chakka tomar g'ori, chakka tomar g'ori ham demdim. Deb aytiladi. Emchaylik ungurning ikkinchi nomi chakka tomar g'ori ham deb nomlangan. Çünkü su tushib turadi-da. Su chakillab tomib. Ha, asosan hali mana yoz oylarida bo'lsa ham, qolgan vaqtlar su tomib turadi ana shu yerda. Ko'rinish xuddi g'aliga singirib yelimiga o'xshaydi. Shunga o'xshaydi-da. Besh ungur g'orida katta suv tovushi eshitiladi. Ko'pchilik bir ikki odam guvoh bo'lgan, bir qancha odamlar. Shunda rivoyatga ko'ra ikki olma tashlanganda, biri o'zimizning buloqdan, buloqning ko'zidan olma chiqqan, biri buloq boshining bulog'ining og'zidan chiqqan. Ya'ni bularning ko'zi bitta, ya'ni yopilib ketgan bo'lsa-da bu buloqlar. Aslida ularning manbai bitta, ya'ni katta suv oqimi shu yerda bor. Bizning Imomata qishlog'imiz asosan tog'lik hududdan iborat bo'lgani uchun bir necha yovvoy hayvonlar, borsiq, jayra, kaklik, burgut, qirg'it, shunaqa qushlarimiz bor, jonzotlar bor. Asosiy 7 ta katta ungullarimiz bor, g'orlarimiz bor. Kirorishda chakka tomar, Imomata ziyoratgohi, shamol ungur, qopqoq ungur, besh ungur, qatrang ungur, nok ungur degan ungullarimiz bor. Bir tabiat bilan bahorda go'zal manzaralar guvoh bo'lasiz. Mana kahlilar ertaman saharda sayrab, kechqurun bilan bulbul to'xtamay sayraydi. Bir necha xil yovvoy qushlarimiz mavjud. Eng asosiy Imomatani tog'i bor. Tog'i bu juda go'zal tog'lari bor, chiroyli bog'lari, havosi o'ta yaxshi, toza, suvlari yoqimli, shifobaxsh suvlari bor. Bizlariga yotganlarni besata qiladigan unaqa oshcha narsalar yo'q. Hashar sana kech bo'lmaydi. Kechqurun salqin, hattoki kechqurun ham o'rani yotasiz. Shunaqa toza havolari bor. Bu yerda nabobat olami, ya'ni o'simlik dunyosi ham boshqacha edi. Bu yerda o'simlik dunyosini cheki yo'q. Cheki yo'q. Biz ko'p narsani qadriga yetmaymiz, o'zimiz bilmaymiz, lekin tashqaridan kelib shunaqa yaxshi nimalar, tavublar mana bu o'simliklarni olib ketadi. Bu o'simliklarda juda ham cheki yo'q o'simliklar bor. Bu yerda hayvonot olamlari, mana ovchilarimiz bor. Bu yerda har xil hayvonlar, bo'rilar, tulkilar, qashqoqlar, juda ko'p hayvonlarni ham ko'rib ko'r. Tog'larda, asosan tog'larda bo'ladi. Qorovul tosh nomi bilan ataluvchi joylar tog'li hududlarda ko'p uchraydi. Imom ota qishlog'ining janub tomonida ham shunday nomdagi tosh bor. Unga chiqsangiz, bu tepalik aynan nima uchun shunday nomlanishiga javob topgandek bo'lasiz. Qoyada turib, yon atrofni bemalol kuzatish mumkin. Qishloq kaftda turgandek ko'zga tashlanadi. Xonbog'i Imomatoning yana bir tarixiy qadamjonlardan biri bo'lib, tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan joylardan sanaladi. Bu Xonbog'ining alohida o'zini tarixi bo'lib, Qo'qon xonligining davrlariga to'g'ri keladi. Xon yo'li bu shimoliy taraflarda joylashgan bo'lib, shu hududning shimoliy taraflarida. Keyinchalik bu yerlarda suvga suv ko'pligi uchun, ya'ni shu yerlarda xon bog'i tashkil etilgan. Ya'ni dam olish maskanlari o'sha davrning o'zgacha bir bog'roqlari yaratildi. Xon bog'i Qo'qon xonligi bilan o'zaro tarixi bog'liq bo'lib, Bobur tavof aylagan diyor kitobida ham bu haqida manbalar ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha davrlarda, ya'ni Qo'qon xonligi davrlarida shu yerlarda bog'roqlar tashkil etilganligi, xon yo'li olib o'tilganligi, ya'ni xon yo'li bo'lganligi, bundan tashqari xon bog'i tashkil etilganligi haqida manbalar keltirilgan. Bundan tashqari Aravon deb nomlangan Aravon jilg'a bor. Aravon jilg'a Arravon, ya'ni katta suv yo'li o'tgan deyiladi. Keyinchalik bu suv yo'li to'silgan.
Bugün İmam Ota qishlog'iga kelgan kishi uning bahavo tabiatidan bahramand bo'lib muqaddas qadamjolarni ziyorat qilarkan, qishloqni turizm maskaniga aylantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlardan ham ko'ngli ko'tarilib qaytadi. Chunki qishloq va uning odamlari bundan bir necha yillardan avvalgi imom otadan tubdan farq qiladi. Toshota MFYimizda hozirda 3019 ta aholimiz bor, 4 ta ko'chadan iborat. Yuqori imom ota qishlog'ida turizmni rivojlantirish uchun bir necha mehmon uylari qurilib, hozirda foydalanib kelmoqda. İmam ota ziyorat yo'himiz bor. Turizmni rivojlantirish uchun o'tgan 22-yilda 4,5 ming metr asfalt beton qilindi. Bu yilgi dasturimizda yana 4,5 km asfaltimiz bor. Mahallalarimiz, ichki ko'chalarimiz hammasi hozirda asfaltlashilyapti. Yangi yilimizda bir 10-15 dona mehmon uylari bor edi. Bu yilgi yilga kelganda 50-60 taga yetdi mehmon uylarimiz. Bir kunda 1000 taga yaqin mehmon kutib qabul qilib olamiz. Bu kelgusida buni sonlarini ko'paytirish 5,000-10,000 ga olib chiqish niyatimiz bor. Hozirda tadbirkorlarimiz shu bilan shug'ullanib, chora-tadbirlar olib borilmoqda. İmam Ota qishlog'i katta ziyoratgoh, mana tarixdan juda katta ma'lum. Bu yerni birinchi navbatda havosi, odamlarning samimiyligi, keyin bu yerdagi chiqayotgan buloq suvini shifobaxshligi bilan ajralib turadi. Ikkinchi tabiati, tabiatdagi hayvonot dunyosining rang-barangligi va odamlardagi mehnatga va ularning qilayotgan ishlarining samaradorligi va kelayotgan ichki turizm yoki bo'lmasa qolgan insonlarni o'ziga jalb qilishi bilan farq qilishni aytib o'tishimiz mumkin. Ikkinchisi mana qishloq juda katta obodonlashtirishlar olib boryapti. Turizm qishlog'iga, turizm sxemasiga kiritildi bu. Mana yo'llar asfaltlandi, misol, ichimlik suvi chiqarildi bu yerda. Aholi bugungi kunda ertangi kunga bo'lgan mana shu imom ota ahlining milliy qadriyatlarini, milliy urf-odatlarini keng targ'ibot qilish, kelajak avlodga qoldirish masalasida ham bular ancha-muncha ijobiy ishlarni amalga oshirib qo'ydi. Kelajakda imom ota ziyoratgohi bu yerdagi insonlar qishloq ahlining madaniyati, ma'naviy boy merosidan bahramand bo'lib, yoshlarga bu juda katta ma'naviy oziqa berib qoladi. Qadrli teletomoshabin. Ochig'i Xo'jaobod tumanidagi imom ota qishlog'iga qilgan safarimiz chog'ida bu ko'kni kentning tarixiga oid yana ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik va tasvirga tushirdik. Ular haqida kelgusi ko'rsatuvlarimizda hikoya qilamiz. Demak, dasturlarimizni kuzatib borishni unutmang.